Bizning karvonimiz Surxondaryo viloyatida Termiz shahriga yetib kelgan ijodiy guruhimiz tayyorgarlikka kirishdi. Bu yerdan kitobxon oilalarni aniqlash va tanlovni o'tkazish uchun barcha sharoit hozir nozir. Loyihaning mo'jizaviy shaharchasini eslatadigan studiya hamda g'oliblarga mo'ljallangan sovg'alar taxlangan sinov maydonchasi birma-bir salohiyatli yoshlarni saralashga tayyor. Polvonlar zaminining kitobxonlarini bilimi qanday? Birinchi shart boshlangandan kutish zalidagi monitordan biz ham ishtirokchilarning javoblarini ko'rib guvohi bo'ldik. O'tkir Hoshimovning dunyoning ishlari qissasida tabiatning eng buyuk ixtirosi degan ta'rif kimga nisbatan qo'llanilganini ayting. Onaga. To'g'ri. O'tgan kunlar romanida keltirilgan Mozoristonda hayu alal faloh xitobini kim eshitar edi degan fikrlar kimga tegishli? Taxminan Yusupbek Hojiga tegishli bo'lsa kerak. Afsuski, javob noto'g'ri. Jarayonlarni kuzata turib anglash mumkinki, sportda bilak o'zini namoyon etsa, ushbu tanlovda 30 ta kitobni o'qigan kuchli xotira va aqliy salohiyat o'zini namoyon qiladi. 30 ta kitob asosida yana ham bilimingiz boyiydi va siz yana ham ko'proq ilm olishingiz, ko'proq o'qish kerakligingizni kundan-kun tushunib borasiz. Kitobxon oila uchun o'qilgan kitoblar bu albatta hayotingizga, keyingi hayotimizda biz uchun oilaviy munosabatlar foyda beradigan hisoblanadi. Eng asosiy yutuq shu. Masalan, bittagina misol qilib, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad fazilatlarining Baxtiyor oila asarlaridagi Temur tuzuklaridagi asarlardagi munosabatlar yoki o'sha bitta Baxtiyor oiladagi er va xotin o'rtasidagi munosabatlarda yoki Fitratni asarlaridagi oilaviy munosabatlar bir-biriga bo'lgan farzand tarbiyasi yoki bo'lmasam ota-onaga yoki Ahmad Lutf Xozonchining qaynona asaridagi qaynona va kelin o'rtasidagi er va xotin o'rtasidagi qo'ni-qo'shni atrofdagi munosabatlar demak qanday bo'lishingiz, qanday yo'l tutish kerakligi haqidagi ko'rsatmalar menimcha eng asosiy yutuq hisoblanadi. O'zimizda uyimizda kutubxonamiz bor. Hozirda bu kutubxonamiz bir 400 dan ortiq kitoblar bo'ladi. Doimiy buni boyitib borish yo'lidamiz. Biz masalan bitta kitob o'qib kelsak, hozir ham bitta kitob sotib oladigan bo'lsak, biz buni oldinma-ketin yoki izimizga o'qib chiqamiz. Men o'ylaymanki, kitob o'qigan oilada, kitob o'qigan insonda yomonlik chiqmaydi. Shuning uchun ham har bir inson o'qish kerak. Insonning ma'naviyati boshadi. Prezidentimiz aytganlaridek, kitobsiz yuksak ma'naviyatga, taraqqiyotga erishib bo'lmaydi degan. Albatta, kitobsiz biz ko'zlagan maqsadlarimizga hech qachon erisha olmaymiz. Hakamlar hay'ati jamoasi esa loyiha nizomiga muvofiq qo'shimcha savollar bilan yosh oilalarni yana bir kere sinovdan o'tkazdi. Boburnomada Turkistondan xiyli quyroq tamam qumga singar hech daryoga qotilmas. Ya'ni suvi qumda yo'qoladigan daryo deganda qaysi daryo nazarda tutilgan? Sirdaryo. Javob to'g'ri. Dunyoning ishlari asarida muallif onam bir marta meni qarg'agan, yomon qarg'agan deydi. Bunga sabab bo'lgan voqea tafsilotlari qaysi hikoyada keltiriladi? Alla. Javob noto'g'ri, tilla baldoq hikoyasi edi. Oilalar orasida yosh kitobxon loyihasida qatnashganlarni ham uchratish mumkin. Aksariyat oila bekalari ana shu tanlovda viloyat bosqichida yuqori o'rinni egallagan bo'lsa-da, biroq bu sinovda birinchi shartda ball to'play olishmadi. Bundan xulosa qilmaymiz, sababi turmush tashvishlari, oila yumushlari bilan badiiy asar mutolaa qilishga vaqt ajratish biroz mushkul kechishi tabiiy. Quvonarlisi shuki, mazkur tanlov orqali esa turmush o'rtoqlarini ham kitobxonlik dunyosiga olib kirishmoqda. Anglash mumkinki, mutolaa madaniyati baxt qo'rg'oniga singib boryapti. Bunga Angor tumanidan kelgan Bo'riyevlar oilasini misol keltirish mumkin. 23-tasini o'qib tugatgandim. Hozir nechta savol? Ikkita, hozir ikkitasi ham to'g'risi o'qimaganlarimdan tushdi. Kitobga qiziqish paydo bo'ldi lekin. Yangiligi shu. Masalan, birinchi marta qatnashyapmiz. Turmush o'rtog'im birinchi marta emas. Yosh kitobxonda qatnashgan. Shu viloyat bosqichida ikkinchi o'rinda olgan. Shu yil bo'lganda. Masalan, men o'zim hech qachon qatnashmaganman bunday
kitobxon bo'yicha tadbir o'tdi. Tanlov o'tkazilish oldi bizda. Ikkalamiz magistratura o'qiymiz. Men bitiruvchi edim. Ilmiy ishimiz bilan bo'lib qoldik, boshqa tashvishlar. Shuning uchun kitob oxirgacha tugata olmay qoldik. Studiyadagi jarayonlarga qaytsak, savollar murakkab emas. Kitoblarni o'qish jarayonida voqealarga, mazmuniga ko'proq ahamiyat qaratganlar yuqori ballarni oldi. Tezkor savol-javoblarni kuzatib, shunday xulosa qilish mumkin. Baxtiyor oila asarida lug'atda moddiy va ma'naviy tugunni yetish ma'nosini anglatadigan so'z qaysi? Taloq so'z. Javob to'g'ri. Tog'ay Murodning Oydinda yurgan odamlar qissasida ayol uchun oliydan oliy martaba sifatida nima nazarda tutiladi? Farzand tarbiyasi. Javob noto'g'ri. Oila boshliqlari orasida ona til adabiyot fani o'qituvchilari voqega xos danganlik bilan o'zlari yo'llagan javoblariga past baholarni ham qo'yishdi. Keling, imkoniyatlarini baholashga kirishgan Dinolik Choriyevlar oilasini o'zidan eshitsak. Inson o'zini ma'naviyatini shakllantirish, kelajakda o'zini rejalarini oldiga qo'yib, oldiga biror bir maqsad qo'yib, albatta bu kitob insonni kamolotga, yaxshilikka yetaklaganligi uchun albatta kelajagimiz yaxshi bo'lishi uchun albatta mana shu tanlovda qatnashish istagi bo'lgan ikkalamiz ham. O'qituvchiman. Ona til adabiyotdan. Ona til adabiyotdan har doim siz o'quvchilarga baho qo'yib yurasiz. 3, 4, 5, 5 ballik tizim. Bugun o'zingizga necha baho qo'yasiz? 3. Siz nechta kitobni o'qib tugatdingiz o'sha? Akamiz 10 ta tugatdi. 28 tasini o'qib tugatdim. 28. Ikkitasi qolib ketdi. Hozir nima yetishmadi? O'sha hamma o'qib ikkita kitobdan tushib qoldi. Qay bir yosh oilaga mikrofon tutmaylik, ularning ko'pchiligi tanlov bahona kitob o'qishni boshlaganini aytmoqda. Surxondaryo viloyat moliya boshqarmasida ishlayman. Tanlov kitobxonlikka bugun yanada o'zimizda ishtiyoqimizni oshirdi desak bo'ladi. Chunki hech bir vaqt bo'lmayapti, mana shu bahona sifatida shu kitobxonlikka tayyorgarlik ko'rish jarayonida ancha kitoblarni o'qib izlanishlari bo'ldi. 30 ta kitob ro'yxatida ko'proq oilaviy masalalarga bag'ishlangan kitoblar ko'p ekan. Bilimlarimizni to'ldirib bir-birimizga qanday munosabatda bo'lishimizni o'rgatdi desak bo'ladi. Aychi o'rinli tanlovning viloyatdagi saralash bosqichida jami 299 nafar yosh oila vakillari ishtirok etishdi. Tasvirga olish jarayonlaridagi ikkinchi bosqichga 11 ta oila qatnashdi. Oilalarimiz yaxshi tayyorgarlik bilan kelgan, ba'zilari tayyorgarliksiz kelganlar ham uchrab turibdi. Bu yosh kitobxon oila tanlovining tashkil qilinishi oilalarda er-xotinning bir-biriga yana ham yaqinlashishi qaysi jihatdan? Aynan oilaviy munosabatlar emas, aynan kitobxonlik, kitobga qiziqish, ya'ni farzandlar tarbiyasini ham, tarbiyasida ham bilimning, ilmning, kitobning qanchalik o'rni borligini ko'rsatib o'tdi desam bolaga bo'lmaydi. Aynan yosh kitobxon tanlovi Surxondaryo viloyatida 100% deb oladigan bo'lsak, 60-70% oilalarni qamrab oldi desam adashmayman, sababi chekka-chekka qishloqlarda ham tuman shahar bosqichlarini o'tkazish jarayonlarida ham yosh oilalar qatorma-qator bo'lib o'sha tanlovga qatnash istagini bildirib arizalar topshirishdi, test javoblarini, test natijalarini intiqlik bilan kutishdi ham desam adashmayman. Ikkinchi shart o'z yakuniga yetdi. Umumiy natijalar e'lon qilindi. G'oliblar bilan sizni tanishtirsam. Birinchi o'rinni jami 115 ball bilan Denov tumanidan Choriyevlar oilasi. Ikkinchi o'rinni jami 98.13 ball bilan Termiz shahridan Xidirovlar oilasi. Uchinchi o'rinni jami 70 ball bilan Sherobod tumanidan Qodirovlar oilasi qo'lga kiritdi. O'rinli yoshlar ishlari agentligi Surxondaryo viloyat boshqarmasi tomonidan ushbu tanlovga jiddiy tayyorgarlik ko'rilgan. Biz ham ularga minnatdorchilik bildirgan holda navbatdagi manzil sari yo'l oldik.